Google Maps'ni yozamiz. Google'ga Google Maps'ga kiramiz. Asosan masjid loyihalayotganda binoni qibla tarafga qaratib loyihalash kerak. Buni qanaqa qilib aniqlash mumkin? Bu uchun priloženiyalar bor sajda va boshqa priloženiyalar qiblani ko'rsatadigan. Lekin bizga masalan aniq o'ta aniqlikda aniqlamoqchi bo'lsak, Google EOS degan programma bor. Yoki-da bizga oddiy Google Maps orqali aniqlasa bo'ladi. Buning uchun bizga ma'lum bir lokatsiya kerak bo'ladi. Masalan, mana bitta Qozirobod masjidi bor, to'g'rimi? Xo'p, Qozirobod masjidi. Bu yerda, demak, birinchi mishga o'ng tarafini bosamiz, Google Maps'ga kirdik. Qozirobod masjidi yoki shu o'zimiz lokatsiyani topdik. Masalan, o'ng tarafga bosdik. O'ng tarafga bosdik, izmeri trassiyani bir marta bosdik, mana nuqta paydo bo'ldi. Nuqtani aynan biz shu territoriyani hududda markazga joylashtirdik. Keyin mana bu poisk joyiga yozamiz. Demak, Makka. Mana ikkinchisini bosdik, mana Saudi Arabistoni, Makka degan yozuv chiqdi. Xo'p, mana katta bo'lib chiqdi, biz yaqinlashtiramiz. Markazida bilamizda Kaba bor. Kabani, demak, Kabani belgilaymiz markazini. Mana yaqinlashtiryapmiz. Demak, Masjidul Harom mana Kaba. Kabani demak, markazini masalan belgilaymiz mana. Belgiladik, kilometrda chiqdi, shuncha kilometr. Endi uzoqlashtirsak, bizda chiziq paydo bo'ldi. Yer dimog'ligini hisobga asina yuklash nuqtasi bor. Endi o'zimizni hududga qaytib kelamiz. Qaytib keldik, ko'ramizki, bizda mana aynan qiblaga qarab joylashgan masjid. Qibla bu yoq tarafdaligini ko'rsatdi. Demak, bizda pustoy, ya'ni bo'sh yer maydonini ham loyiha qilib o'tganda shu orqali aniqlash imkoniyati bor ekan.